Ay, jo'ralar, nechiksizlar, jonlimisizlar? Namozga yuribmisizlar, hormanglar ishlar bilan. Yine ustaxonadaman, jo'ralar. Yine ustaxonam mening. Yine. Şimdi yomg'ir kadar uzatamiz. Yine buları dirsaklari, bo'yinlari. Yine. Shu yomg'ir akadonining bo'yni, dirsaki. Xohlagan свет laringizda bor, yine shkalan свет tayyorlab o'tiribman. O'z qo'lim, o'z mehnatim bilan yasayman, jo'ralar. Torvala kerak bo'lsa, torvalari xilma-xili bor. 100lik, 200lik, mo'rilik. Suvotaring to'rt burchaki kerak bo'lsa, yine to'rt burchakimiz ham bor. To'rt burchak, to'rt burchak xili bu. Xudo xohlasa, yozga yotir, jo'ralar, yine dushlar. Yozda rost ajoyib yuvinmaqa. Gaza дымоход deysizlarmi, yine, jo'ralar. Дымоход lar, умывальник lar yine. Yine dushlar. Bu ustaxonamiz Progressda joylashgan. Maktabi yoni, yine maktab. Ana maktab Progressda. Yangi bozor, Progress bu yine. Ishon tarafdan, Ishondan gelinadi buni. Ishondan gelinadi. Şimdi gelip iş köprünün teyinde yine. Здания miz yine. Köprü teyindeki здание. Boshqa verjalar ham ishlab chiqaramiz bu yerda, xudo xohlasa, yine hozir ko'rsataman. Так, bir склад imiz, mollari yem beradigan balondan. Yine bular kallalar, bular koronaniki. Yine dik pechlarimiz ham bor. Dik pech. Joylaring обшивка lari Versace deb aytiladi. Versace inamchik уголок o'raniki. To'rt burchak koronani kallalari, to'rt burchak korona yasaymiz. Обшивка lar, shifri обшивка larni ham yasaymiz. Yine to'rvalar xilma-xili bor. Xohlagan цвет laringizdan bor. Молочный, мокрый цвет, oq цвет, shkalan цвет yine. Shkalan цвет lar yine. Har xil цвет dan bor. Shkalan, мокрый, oq, молочный, hamma цвет idan bor. Yine bular yine kallalari bular. Yotibdi yine kallalar. Mollara yem beradigan laganimiz ham bor, ballonni uzatilgan yine. Jo'ralar, qarindosh do'g'anlar, shipresse, ishinchi kuvaja kerak bo'lsa, yine, jo'ralar, aytaverasizlar, xudo xohlasa. Sexdan misol to'rvalari sexlara uzatib beramiz. Xudo xohlasa, aytsangizlar, arzon arzon beramiz. Chunki o'zimni mehnatim bular. O'zim mehnat etgandan keyin o'zim tuzataman qo'lim bilan. Yine, xudo xohlasa. Yine uzatib o'tirgan vajlarim yine shular, jo'ralar. Xudo xohlasa, aytsangizlar, законно deb arzon kelishtirib, uzatib, olib borib, o'rnatib berib qaytaman, jo'ralar. Bo'ladi, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.